Soyasida mayli o'tir. Yaproq sendan ranjimasin. Poklanib so'ng qabrga kir. Tuproq sendan ranjimasin. Havolanma qurisalar, to'g'ri so'zla so'rasalar, o'lsang kafan o'rasalar, matoh sendan ranjimasin. Oshig'ing ko'chgani mahal, dod desin kechganing mahal, suvidan ichganing mahal, buloq sendan ranjimasin. Mahbubi har mudom tiktur, dushmanga qarshi tetiktur, faqat rukuda egiktur, Xalloq sendan ranjimasin. Bu Mahbubiy kim? Bilmadim, shu ham bir g'alatiroq odam.